Xalqimiz madaniy merosining ajralmas qismi bo'lgan milliy maqom san'ati o'zining qadim tarixi, teran falsafiy ildizlari, betakror badiiy uslubi va boy ijodiy an'analari bilan ma'naviy hayotimizda muhim o'rin egallaydi. 2018-yili Shahrisabz shahri ilk bor xalqaro maqom san'ati anjumaniga mezbonlik qildi. Bu san'at turini asrab-avaylash, rivojlantirish, jahon hamjamiyatida nufuzini yanada oshirish, shuningdek, navbatdagi xalqaro maqom san'ati anjumaniga har tomonlama puxta tayyorgarlik ko'rish va uni yuksak saviyada o'tkazish maqsadida davlatimiz rahbarining ikkinchi xalqaro maqom san'ati anjumanini o'tkazishga tayyorgarlik ko'rish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoyishi imzolandi. Keltursa yuz baloni o'shal bevafo menga. Kelsun agar yuzumni eyvur sam balo menga. Bu o'zbek milliy maqomi. Bu xalqimizning naqadar boy madaniy meros sohibi ekanining isbotidir. Yurtimizda xalqaro maqom san'ati festivalining tashkil etilgani va yuksak saviyada o'tkazilayotgani bejiz emas. Agar biz asl, haqiqiy san'atni bilmoqchi, o'rganmoqchi bo'lsak, avvalo mumtoz maqom san'atini bilishimiz, o'rganishimiz kerak. Agar biz san'atni, madaniyatni ko'tarmoqchi bo'lsak, avvalo mumtoz maqom san'atini ko'tarishimiz kerak. O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyevning bu fikrlari milliy maqom san'ati xalqimizning madaniy hayotida muhim o'rin tutishini ko'rsatish barobarida uning maqomini yanada oshirishga qaratilgan dasturi amal bo'lib xizmat qiladi. 2018-yilning 6-10 sentyabr kunlari Qashqadaryo viloyatining Shahrisabz shahrida 1-chi xalqaro maqom san'ati festivalining muvaffaqiyatli o'tkazilishi fikrimiz dalilidir. Prezidentimiz qabul qilgan qarorni tarixiy ahamiyatini tushunish hali bizni burchimiz. Bilasizmi, bu jahon shumul qarorlar. Mana oradan 1 yil o'tdi, 2-chi maqom forumini, maqom anjumanini o'tkazishga qaror qabul qilindi. Bilasizmi, va uni doirasida bo'ladigan ilmiy konferensiya qanday o'tishi kerak? Bu bir-birini to'ldiruvchi narsalar. Bilasizmi, baribir hammasini asosi, negizi bu maqom. 2 yil oldin Yaponiyada bo'lganimda bir shaharda Tokio shaharining markazida katta panoni ko'rdim. O'sha yerda Buyuk Ipak yo'li deb xaritasini ko'rsatib qo'yibdi, o'sha Buyuk Ipak yo'lini. Birinchi o'sha Tokiodan ketadi, keyin Pekin, Beijing, undan keyin Samarqand. Ishoning, ko'rishingiz mumkin. Samarqandni katta harf bilan nima yozib qo'yibdi. Bu degan narsa markazi. U yog'ida Bag'dod va Rim. Mana shu sharq bilan g'arbni, o'sha Buyuk Ipak yo'lini mahsullaridan biri musiqa sohasida maqom bu. Bilasizmi, shuning uchun biz agar maqomga e'tibor bersak, iqorni kuchaytirsak, boshqa hamma narsalar o'z-o'zidan o'sha ma'naviyat sohasida millatni, yoshlarini men nazarda tutayapman. Ongiga singdirish borasida juda katta ish qilgan bo'lamiz. Men maqomchi ijrochi bo'lganligim uchun shuni gapirmoqchimanki, hali tarixda maqom san'atimizga bo'lgan bunday e'tibor, bunday bir yuksak, bir sharafli ishlar hali bo'lgan emas. Shahrisabzga kelgan mehmonlar o'zbek kimligini, o'zbek millati, O'zbekiston jannat bo'lgan yurtimiz qanaqa davlat ekanligini o'z ko'zlari bilan ko'rib, miriqib bizni san'atimizda, ya'ni ajdodlar qoldirgan merosni guvoh bo'lib ketishdi. Endi 20-chi yilda o'tkaziladigan mana keyingi anjumanlarimiz albatta bu kelajak shu oltin merosimiz rivoji uchun va qolaversa maqom san'atiga bo'lgan yanada yoshlarimizni bir ishtiyoqini, bir haligi ushlarga qiziqishini uyg'otish masalasida bu juda ham katta bir omil bu xizmat qiladi. Shu o'rinda 1-chi xalqaro maqom san'ati festivaliga oid ayrim ma'lumotlarni eslatib o'tsak. Festival doirasida 73 ta davlatdan 300 ga yaqin yakkaxon ijrochi va musiqiy jamoalar ishtirok etdi. Xorijlik mehmonlarga 406 o'rinli 6 ta mehmonxona va 36 o'rinli 3 ta mehmon uylari xizmat ko'rsatdi. 2018-yil 7 sentyabrdan boshlab Toshkent Shahrisabz Toshkent yo'nalishida Afrosiyob tezyurar poyezdining muntazam qatnovi yo'lga qo'yildi. 1-chi xalqaro maqom san'ati festivalining bosh sovrini Gran-priga Tojikiston
maqom akademiyasi loyiq deb topildi. Ijtimoiy tarmoqlarda maqom challenge nomi bilan ommalashgan madaniy harakat san'atkorlarga ham, xalqimizga ham o'zgacha ilhom baxsh etdi. Binobarin, navbatdagi festivalni avvalgisidan ham yuksak saviyada tashkil etish lozim. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti 2-chi xalqaro maqom san'ati anjumanini o'tkazishga tayyorgarlik ko'rish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoyishini imzoladi. Maqom san'ati bo'yicha o'tkazilgan 1-chi anjuman shuni berdiki, butun dunyoda maqomga bo'lgan e'tiborini uyg'otdi. Nafaqat O'zbekistonda. O'zbekiston bunga bizni hurmatli prezidentimiz sabab bo'ldilar. Prezidentimiz maqom san'atiga e'tibor berib, birinchi dunyoda birinchi marotaba maqom anjumanini o'tkazishni taklif etdilar va beadad shukrlar bo'lsinki, nihoyatda bir chiroyli tarzda 70 dan ortiq mamlakatlardan tashrif buyurilgan turli kasb egalari, maqom ustalari tashrif buyurib, Shahrisabz zaminidan butun dunyoga buni ovoza qilindi. Eng muhimi 30 dan ortiq mamlakatlardan maqom ijrochilari kelib qatnashdilar. Ular o'zlarining maqomlarini Shahrisabz sahnasida butun dunyoga tarannum etdilar. U arab maqomlari deysizmi, Eron dastgohlari, Ozarbayjon mug'ommi, Hind ragalari deysizmi, Uyg'ur maqomlari deysizmi, har birlarini eng usta san'atkorlari Shahrisabzda ijro etib, dunyoga Shahrisabz zaminidan tarannum etildi. Farmoyishga ko'ra, 2-chi xalqaro maqom san'ati anjumani 2020 yil sentyabr oyining 1-chi yarmida Shahrisabz shahrida o'tkazilishi belgilanmoqda. Anjumanga tayyorgarlik ko'rish ishlarini 2019 yilning aprel oyidan boshlash bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqiladi. Yaqinda Shahrisabz shahrida bir chiroyli gapni eshitdimki, men bir Shinavanda otaxon bir do'stiga aytyapti ekanlarki, prezidentimiz maqomni qaytadan tiklab, targ'ib qilib, xalqimizni ongini yana ham rivojlantiryapti. Desalar ikkinchi aytarmish, to'g'ri rivojlantiryapti. Bu bilan qonini ham tozalayapti dermishlar. Taqdimotlarda ham borib ko'ryapsizki, yuzlab, minglab o'sha chinavandalar maqom tomosha qilgani kelyapti. Va sahnalarda o'sha rosmona maqomlarimiz bizga avloddan avlodga o'tib kelgan shukr haqiqiy merosimiz yangrab xalqimizni rohatlantiryapti. Xullas, kelgusi yil sentyabr oyida Shahrisabz yana maqom bayramiga mezbonlik qiladi. Bu sabab bo'lib, butun dunyo san'at ixlosmandlari qatorida yana o'zbek yoshlari maqomni tinglab, bahra olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Boshqacha aytganda, yosh avlod qalbida san'atga bo'lgan mehr-muhabbat oshib, milliy maqom san'ati rivojlanadi. Xalqlar o'rtasidagi do'stlik, birodarlik rishtalari mustahkamlanadi.